Hamaga salom, sizlar bilan Nova Uz. Va nihoyat Sonic yana ekranlarda. Uni 2-chi filmini raqamli formati chiqdi. Bugungi videoda kinoni tahlil qilamiz. Film yaratuvchilari, daromadi, film syujeti, 3-chi filmga qoldirilgan belgilar, Knuckles kimligi, Sonic va Knuckles'ning tarixi, Zumrad qanday yaralgani, qanday kuchga ega ekanligi, doktorning sirli tajribasi, yangi mavjudot Shadow qanday kuchga ega, shu va boshqalarga oydinlik kiritamiz. Videoni boshlashdan oldin like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Shunda tez kunda chiqadigan eng kuchli X odamlar top 10 videosini o'tkazib yubormaysiz. TikTok profilimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ying. Silka opisaniyada. Qaytgancha film haqidagi fikringizni kommentariyga yozib qoldiring. Yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik. Avval filmning rasmiy syujetini aytib o'taman. Yashil tepalikka joylashib, Sonic haqiqiy qahramonning barcha imkoniyatlariga ega ekanligini isbotlashga intiladi. Qahramonlik sinovi esa uzoq kutilmaydi. Yovuz doktor Robotnik yana fitna uyushtirmoqda. Bu safar sirli hamkor Knuckles bilan. Ular birgalikda butun dunyoni sivilizatsiyasini yo'q qilishga qodir kuchlarni o'z ichiga olgan bebaho zumradni qidiradilar. Sonic Tails nomli tulki bilan birgalikda dunyo bo'ylab sayohat qiladi va zumradni noto'g'ri qo'llarga tushishidan oldin topadi. Rejissyor Jeff Fowler, ssenarist Patrick Casey, prodyuser Toby Asher va Toru Nakahara. Film Kinopoisda 6.4 ga baholandi. Juda ayanchli. Filmga gap bo'lishi mumkin emas. Juda zo'r. Holi chiqqaniga ko'p bo'lmagani uchunmi yoki boshqa sababdanmi past baholandi. Kinopoisda 10 ming kishidan ortiq odam baholagan. Bu ham juda kam. Odatda Kinopoisda kamida 200 ming kishi baho berardi. Filmning kassa yig'imi shu kungacha 349.882.232 dollar. Kino haqidagi fikrlarimni video oxirida aytib o'taman. Bizning Sonic Seattle shahrida mayda o'g'irlar bilan kurashib kun o'tkazyapti. Uni hayoti chiroyli o'tyapti. Sonic deyarli ulg'aymagan, ammo Tomning xotini Maddie opasi Rachel bir yigit bilan jiddiy munosabatda. U yigit maxsus agent ekan. Davlat endi Sonicga jiddiy e'tibor qaratyapti. Film boshida doktor Robotnik qo'ziqorin sayyorasida yerga ketish maqsadida kuchli portlash hosil qildi. U portlashni esa ko'plab sayyoralar eshitdi. Kimdir kelishini bilardi. Yon atrofga qoilmaqom tuzoqlar qo'yib tashladi. Ixidnadan Knucklesning askarlari keldi. Ularni mag'lub etdi, lekin Knucklesga kuch yetmasligini bilardi. Knucklesga doktor portlash hosil qilgan Sonicning tikoni kerak. To'g'rirog'i Sonicni o'zi. Sonic oldingi filmda tikonchadan energiyani olib qo'ygan edi. Knucklesni o'ylashi bo'yicha Ixidnani Sonicni qabilasi o'ldirgan. Aslida unday emas. Sonic ham xuddi shunday ota-onasidan ayrilgan. Sonic mobil sayyorasidan. Sonic Sibirdaligida barcha xalqlar to'kilib ketdi. Atiga bittasi qolgan edi. Tom uni ishlatgandan keyin umuman kerak bo'lmadi. 3-chi filmda ularni topish muammo bo'ladi. 1-chi filmning oxirida paydo bo'lgan personaj Tails, ya'ni ikkita dumli tulkicha Sonicning yoniga keldi. Uni aytishi bo'yicha Sonicni anchadan beri kuzatib kelgan. U holi kichkina, lekin aqlli ekan. U yaratgan texnologiyalar juda yaxshi. Ko'k tirnoq Sonicni asrab olgan ukki. Zumrad xayolni haqiqatga aylantira olar ekan, xuddi yashil fanarning uzugiga o'xshab. Afsonaga ko'ra, uzoq yillar oldin o'zini Yexedna deb ataydigan jasur jangchilar qabilasi 7 zumraddan koinotdagi eng qudratli qurolni yasadi. Uni ustoz Zumrad deb nomlashdi. Ustoz Zumrad kuchiga ega bo'lgan jangchi butun qo'shinni bir o'zi yenga olardi. Hech kim bunday qudratli kuchga ega bo'lmasin deb qahramonlar ordeni bu sehrli toshni o'g'irlab ketdi. Uni zulmatdan himoya qilishga qasam ichdi. Boyqush bilan Ixidna uzoq yillar davomida jang qilishgan. Filmda ko'rsatilgan ukki ukkular qabilasining oxirgi vakili edi. U ustoz Zumradni himoya qilishi kerak edi. Endi u vafot etdi. O'z vazifasini esa kichik tezyurar ko'k tipratikon Sonicga qoldirdi. Sonic uni himoya qilishni boshladi. Filmda Sonic u kuchdan foydalandi. Rostdan ham yengilmas bo'lar ekan. Sonic Zumraddan foydalanganda uni rangi sariq bo'lib qoldi. Zumrad ishlashdan to'xtaganda esa yana o'zini ko'k rangiga qaytdi. Zumradni yaratgan Ixidna qabilasining oxirgi vakili bu Knuckles. Zumradni o'g'irlab ketgan ukkular qabilasining oxirgi vakili ko'k tirnoq. Endi ko'k tirnoq o'z vazifasini Sonicga topshirdi. Sonic endi toshni himoya qiladi. Knuckles esa Zumradni yaratgan Ixidna qabilasidan. Knuckles Zumradni o'zlashtirmoqchi emas. U ham endi himoya qiladi. Demak, endi raqobat bo'lmaydi.
Knuckles'ga keladigan bo'lsak, u menga juda yoqdi. U kuchli jangchi, butun umr mashq qilgan, u super qobiliyatga ega. Uning qobiliyati jismoniy kuch, donnalik zarbalar. Knuckles super jangchi, uning reaksiyasi ham juda tez. Sonicchalik tezkor emas, lekin juda tez yuguradi. Uni gapirish ham menga yoqdi. Aytgancha, Knucklesga Idris Elba ovoz bergan. U aktyorni Marveldagi Heimdall, DC'dagi Bloodsport rollaridan taniymiz. Knuckles haqida nima deysiz? Fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Keyingi filmda Knuckles, Sonic, Tails bir jamoada Doktor Robotnikka qarshi chiqishadi. Bu juda ajoyib bo'ladi. Film oxirida Shadow loyihasi degan so'zni tilga olishdi. Shadowni o'zini ham ko'rsatishdi. Uni filmdagi dizayni chiroyli. Kelin Shadow haqida ko'proq ma'lumot beraman. Keyingi filmni avtogonisti Shadow bo'lishi aniq. Lekin 3-chi film chiqishiga menda shubha bor, chunki film yaxshi daromad qila olmadi. Sonic franchizasining xayolat olamida Shadow nomli personaj bor. Avtogonist Dr. Eggmanning bobosi Professor Gerald Robotnik tomonidan yaratilgan o'lmas antropomorfik qora tipga tikan. U anti-qahramon hisoblanadi. Shadow of Sega'ning Sonic the Hedgehog franchizasida paydo bo'lgan xayoliy qahramon. Uni yaratuvchilari Takashi Izuka va Shiro Mikawa. İlk bor Shadow 2001-yilda Sonic Adventure 2 seriyasida debyut qilgan. Garchi bu uning yagona ko'rinishi bo'lishi kerak bo'lsa-da, Shadow muxlislar orasida shu qadar mashhur bo'lganki, Sonic darajasiga chiqqan. Shundan beri Sega'ning Sonic franchizasida har doim paydo bo'ladi. Shadow kuchli personajlardan biri. U Sonicdek tezkor, Knucklesdek kuchli, Tailsdek aqlli, lekin ular bir bo'lib, albatta Shadowni yengishadi. Keyingi film xuddi hozirgidek super bo'ladi. Film menga juda yoqdi. Menimcha 2022-yildagi eng yaxshi film bo'ldi. Men uchun demoqchiman, oldingi yilda Free Guy bo'lgan edi. Sonic 2 filmining syujeti ham ajoyib. Personajlarni olib kirishi, aktyorlar ijrosi, Jim Carrey ham katta hissa qo'shgan. Yana film faqat Sonicning jangidan iborat bo'lmadi. Syujet ancha yaxshi, men uchun esa eng yaxshisi filmda dialoglarga anchagina e'tibor qaratishgan. Sonic va Tom bilan bo'lgan suhbat, Sonic va Knuckles orasidagi suhbat juda yaxshi chiqqan. Filmga men 10 dan 8.1 ball beraman. Sizchi necha ball berasiz? Filmda nimasi sizga yoqdi? Kommentariyaga yozib qoldiring. Videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Bu siz uchun 5 soniya oladi xolos. Men uchun esa katta motivatsiya. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Bundan oldin chiqqan eng kuchli Batman videosi bir kunning o'zida 1200 marta ko'rildi. Podeshka uchun katta rahmat. Do'stlar, bu video ham shunday bo'ladi deb umid qilaman. Video o'z nihoyasiga yetdi. Bizdan uzoqlashmang. Sizlar bilan Nova o'z kanali bo'ldi. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling va ehtiyot bo'ling.